Assalomu alaykum akalar. Amirali Play kanaliga xush kelibsizlar akalar. Hozir sizlar bilan Roblox o'yinini o'ynaymiz, taksichi bo'lamiz. Bo'lmasam videoni boshlashdan oldin like va obuna tugmasini ezib qo'yinglar akalar. Chiqizil. Akalar biz qaytdik. Nihoyat. Давайте. Va nihoyat akalar biz qaytdik. Nega video chiqmayapti desalaring, kecha ishlar chiqib qoldi akalar, uzr. Shuning uchun uncha video chiqmadi akalar. Bo'lmasam like va obuna tugmasini qo'yinglar. Nima deyapti bu? Nima bu? Pasi. Mana akalar. Qaysi qancha pulimiz bor bu opasini yemsam. Sotib ol. Qanday sotib oladi? Buni. Arzonlari bormi? Hammasi qimmat-ku. Pul topish uchun akalar bizga ishlash kerak. Sen mana-ku akalar, mana. Birinchi taksisan turibdi keyin ishga. Keyin ishga. Taksichi klient, mana akalar klient. Opa, op, op. Bir sakkiz, bir yetti, bir sakkiz akalar bizga to'lika. Mana opasi kerak, opasi. Я хотел бы поехать. Taksini bosamiz, ana taksichilar bormi akalar? Va video yoqsa akalar, o'yin haqida izohlarini qoldiringlar. Oh, 213. Yaxshi bo'pti, o'lja. Qizcha qizchasi bilan yoppang, ilk yo'qolib qolishdi ekan. Qizchasi bilan qayerga ketyapti ekan? Ha, Filiz. Remont. Пошёл. Biz klient oqlanamiz akalar. Mana mana. Братишкani. Как дела deyapti. И хорошо. Opa. Bir bala akada o'qishga ulgurmadi. Opa. Gaz dezamiz akalar. Uy, ham bag qoldi. Ah. Opa dedi. Bir bala dedi ama. Oho, thanks for ride deyapti. Собрать. Bu narsa oldi ham, yerda kinelsa ikkita nimani olamiz. Sandan bir keldim. Can you crazy repair? Nima degan tushunmadim uni. Opa, qilamiz akalar. Bir bolaga boraman deyapti. Biz bo'lmasa 90 ga qo'yamiz. Kesib o'tsa hech nima bo'lmaydi akalar. Uni turis yaxshi bo'pti deyapti. Qog'laring soliq sanlar. Ey! Городский парк, пожалуйста, deyapti. Хорошо, хорошо. Endi нахождение. Hozir aka, hozir mexanik bilan, mexanik toshib yuraveramiz akalar. Thanks, thanks, thanks. Mana bratlar bor. Brak. O. И как ты? Хорошо, братишки, братишки. U yo'q qolibdi. Tun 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 deyapti, ochiryapmiz endi. Tun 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 tun. Benzin tugayapti, benzin. Akalar, men qaytdim xullas akalar. Qaytganim uchun obunachani yozib qo'yinglar. Biznes. Ona nimaga? Iflos odam o'tib ketdi. Qanam nima yoni? Ekanam biz taksichimiz-ku. Biz ekonomda yuramiz, ekonom. Toshkentlik bolalar bo'lib qoldik aka. Mana shunaqa. O, ana biznesmen. No thank you cars. Sekin deyapti. Akalar bu bizni xo'rlayapti-ku. Bu boy ekanman deyapsan. Sen kambag'alsan. Mana buni iflos mashina kerak ekan bizga. 9 mayor. Vah, iflos, meni mashinamchi, men oila boqqan chiqqanman akalar. Kim o'tiribdi bu yerda? Qop-qorong'i, brat. Biz loylarni mindirib yuramizmi akalar? Urib ketgim kelyapti, harom. 5 1 5 Trader ekan. Akalar 5 ga tu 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 akalar. Biznesmen. Ha, iflos. Nega sen meni xo'rlayapsan? Mana loylarni mindirib yuraman, loyga bular. Loylar. Biz to'rtga zo'rlab mindirmoqchi. Nima deyapti bu hayvon? 3 kishi 2 ga 1. Grajdanin. Nima gap? Tun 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 tun. Ham 40 ga ketyapti akalar, 40 ham yaxshi-ku. Nega biznesmen o'zini kim deb o'ylaydi bilmayman. Mana shunaqa tez yuryapti-ku mana akalar. De qilib driftlarni qilsangiz ham bo'ladi aka. Nima ish bu? Nima? Yoqmayaptimi? Chiqib ket. Yo'qol. Bo'lmasam akalar, video ham ancha bo'lib qolibdi. Shuning uchun video yoqqan bo'lsa akalar, like va obuna tugmasini yozib qo'yinglar akalar. Men qaytdim, ammo gapira olmadim akalar video davomida. Chunki jayam bilganim yo'q akalar. Tug'lanyapman, o'shani to'g'irlash aybim bo'lsa albatta aytinglar akalar, kommentda yozib qoldiringlar. Bo'lmasam keyingi safar ikkinchi qismini chiqaraylikmi yo boshqa mashina olaylikmi, o'shani ham yozib qoldiringlar akalar, bizga motivatsiya bo'lardi. Nima? Bo'lmasam mayli akalar, sog' bo'linglar.